O jiyan. Ya tog'a, keling. Ya, ko'zingga nima qildi? A, shibirga tegib ketdi. Yebsan. Qanaqa supurga? Bitta supurgiga ko'z ko'karadimi? Ering qani? Ana kelyapti xo'jayinim. Nimaga jiyanimni urasan? Bitta bitta jiyanim bor. Man o'zim дом da turib senga mana shunaqa uchastkalar qurib beribman. Minnat qilaman, kichkina hovlichangiz. Agar mana shu jiyaningiz bilan men yashamasam, hech kim yashamas. Tushundingizmi? 89-yili go'zallar konkursiga qatnashgan. Nima deyapsan? Birinchi o'rinda olmagansan, ha? Shunaqa qatnashgan. O'ziga xunuk bo'lib qoldim, ha? O'sha hali xo'roz qatni yalab qoldingizda. Mashinani qara, o'zim Matizda yuraman. Yo'qol ket. Ikki yov. Yashamadim. Mana shu uyingizda yashamadim. Ketsang boshiga.